Undan ko'ra добрый вечер qilib bersam bo'lmaydimi? Chiqing, tik trend. Ajona. Qalaysiz? Yaxshi. Tik trend. Kudon bega. Kudon bega. Qarang. WhatsAppda qilib bersam bo'lmaydimi? Ne, ne, WhatsApp yo'q. Shu yoqqa qilaymi? O'zida Shu yoqqa qilib beraymi? Tushib ketdi. Tushib ketdi. Eh, shuncha odam onalarni emsin, gost qo'taqqa gost tashlayapsizlarmi odamlar? Mirzohid aka, qalaysiz? Qanday qil deydi balkon? Tik trend shu yoqqa qilaymi shartni? Go'mi? Tik trend go'mi? Zides degani shu. Lift, lift. Qani, qani, qani siz? O'tib ketib qoldi. Ha, dedi-yu. Ha, yo'q, e. Qaysi shartni qilishim kerak ekan? Qaysi shartni qilishim kerak ekan? Onasini inson xalqni sharmanda qilib mani yuzimni ochib efir qilmaganman odamlar. Nima dedi bu? Yalang'och ko'kraklar. Bu nima desa ham bu yerda qilma. Tushundingmi? Yo, o'zi nima dedi bu? Tayla lichkasiga yoz, Telegramma, WhatsAppga nomerini oldi, Telegramdami, WhatsAppdami video qilib tashlab ber, bo'ldi. Bu yerda qilma hammani oldida. Sharmanda bo'lma bundan. Bo'pti. Qara, yana gapni eshit. Bugungi qiz bor-ku. Seni aytgan Feridi. Bu bitta qizga bitta donatorga, Amerikada donatorga WhatsApp fila qilib beribdi. Bilaman. Juni o'sib ketgan, ammo bilaman. Eshitib tur oxirigacha.